o'zingizga nomahram bo'lgan ayolning hidini hidlab rohatlangan bo'lsa Rasululloh aytdilarki, u ayol ham bu erkak ham zinokordir deganlar. Shuncha begona ayol yoningizga kelganda jiccha 30-40 sekund nafas olishni to'xtating. Ta o'tib ketsin. Hidi dumog'ingizga urilib rohatlanmang. Rohatlandimi? U ayolga ham bu hidlaganga ham Rasululloh aytdilarki, zinokor deb yozib qo'yadi deganlar. Nimaga? Nimaga bu darajada desa, chunki zinoni boshi o'shandan boshlanadi. Qarashdan, hidi yoqimliligidan, gaplashishdan shundan boshlanadi. Chunki Alloh zino qilma demadi, vala taqrobu dedi. Yaqiniga borma dedi. Qolgan gunohlarni qilma degan bo'lsa, buni yaqiniga borma. Bu degani zinoga eritib boruvchi nima ish bo'lsa, yo'qat uni, yaqiniga borma. Nima u? Yolg'iz qolish, gaplashish, hidini hidlash, ko'rishish. Umuman, nimaga? Sabab zino shu darajada yomon narsaki, nafaqat o'zimizga, balki jamiyatimizga, nafaqat jamiyatimizga, kelajagimizgacha zarar bo'lganligi uchun Alloh zapret qilib qo'ydi, qilma dedi.